Bizden biror kimse sorasa agar musulmonman diye cevap beramiz. Aslidachi azizlar dunyoga kelib islomdan bexabar o'tib ketamiz. 18 ming olamni yaratgan Alloh turg'azib qo'ydi yerni muhalloh. Bo'ysin turib unga quyosh, oy va havoni chiroyli qilib yaratdi odam atoni. So'ng buyurdilar farishtalarga sajda qilinglar deya odam atoga. Farishtalar sajda qildilar ammo Azozil farishtasi ketdi riyoga. Meni yaratding dedi olov nuridan, odamni esa loy va balchiq tubidan. Olim bo'lib dars berdim farishtalarga. Endi sajda qilaymi odam atoga. Azozildan ranjigan parvardigori olam qo'pol qilib berdi unga shayton degan nom. Azozilga bosildi la'natli tamg'a. Jannatdan bir umr bo'ldi badarg'a. Shunda ham Allohga qilmasdan ta'zim so'radi Allohdan faqat bir izn. Bandang tufayli men shayton bo'libman. Endi odamzodga bo'layin dushman. O'rab olay bandangni to'rt tomonidan, yemirib asta-sekin qalb iymonini. Yuraman doim yurak qonida. Yurarmikan sening yoki mening yo'limda. Odamga aql berdi yaratgan Alloh. Evaziga hech narsa so'ramay hatto. Muqaddas kitoblar orqali yo'lin ko'rsatib. Tanla, haq yoki shayton yo'lin aql ishlatib. Shu bois odamga qasd bo'ldi shayton. Qurdi inson ichida o'ziga makon. Gunohlar qildirish uchun jangga otilandi. Shu zayil yer yuzida hayot boshlandi.